Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz, hurmatli obunachilar, Moskva shahridan va boshqa oblastlardan yuk tashish xizmatini yo'lga qo'ydik. Tez kunda O'zbekistonga qaytamiz. Shu telefon nomlariga aloqa chaqirasizlar, Telegram, WhatsApp bor. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Boringlarga shukr. Qo'chqorlar. Qanchadan bo'pti, tog'a? 28 dan bo'pti. Assalomu alaykum. Qanday yaxshimi? Sog'sizmi? Allohlar yaxshimi? Qoching, qoching. Novos qancha bo'pti, aka? 21. 21 millionga novos olib chiqib ketyapti, akalar, mana. Kecha bitta do'stimiz 28 millionga novos sotgandi. Qanchadan bo'ldi, aka? 23 millionga bo'pti ikkitasi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, assalomu alaykum bizni kuzatib borayotgan YouTube tomoshabinlari. Mana Andijon viloyati Qo'rg'ontepa hayvon bozoriga tashrif buyurdik. Sizlarga obzor qilish uchun qo'ldan kelgancha. 10 million 700. 10 million 700 ga bo'pti. Sizlardan like, obuna bo'lib, kommentariya qoldirish bizdan esa xizmat obunachilar. 2 million 800 dan qo'chqorlar bo'pti mana. Standart. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tasi. Nech pul oldi bu sog'roqlarmi? Qo'chqarmi? Qo'chqar. Nech pul oldi ikkasi? 5.5. 5.5 millionga ikkita qo'chqar olib chiqib ketyapti akalarimiz. Nima, kichkina novoslar qancha oldi ekan? Akalar, nech pul oldi ikkasi? 17 million. Shvetmi bular? Shvet bular. 17 millionga ikkita novos olibdi akalarimiz. Ruletka, nima deyman, metr tayyorlab qo'ydim yog'ochda, esdan chiqib qolibdi akalar, ish bilan bo'lib. Bitta manda royalga chiqib ketib, uyga uchrash, uyga kirish esdan chiqib qolibdi. Qancha bo'ldi, aka? Nech pul oldik kasi? 16. Ikkitasi 16 million bo'libdi. Bu 1, 10, 12 mana sarig'i. Bunoqlar 17 million bo'ldi ikkitasi. Aka, qancha bo'libdi bu? 1.12. 1.12. 11 million 900 ming so'm bo'libdi. Obunachilar, videoga layk bosib qo'yasizlar, kommentariya qoldirib, podelsa qilib qo'yasizlar, esinglardan chiqmasin. Aka, qancha bo'ldi bu? Qancha bo'libdi, aka? 5 million 800. Assalomu alaykum. Nech pul bo'libdi, aka? 2 million. 2 millionga qo'chqar. Qancha bo'pti, akalar? 21 millionga yana bola sigir. Nechinchi bolasi ekan? Birinchisi. Birinchisi. Bolasi xunachin ekan. Sutichi, suti qancha ekan? Oma zo'r baxib qo'yibdi suti bilan. Bolasini qaranglar, 21 millionga olibdi yana bola. Tog'a, soliq qo'y, nechi pul oldi? Soliq qo'y. 2 million 200 oldi. Yaxshi bo'pti. Teshta shopirlari bormi? Nima bor? Sigiri bor. Ajaka bor, ajaka. Bo'l, teshta. Bo'l, ajaka bor. Teshta sigiri bor. Tosh paxta bor, qurib qayrab qochdi. Qancha bo'pti, aka, yana bola? 20. 20 millionga yana bola sigir, bolasi novos ekan. Rashid urubdi-yu. Nech pul? 5 million dedizmi? Nech pul bo'pti? 37. 3700. Bo'g'ozmi aka? 3700 bo'pti, soliq qo'yamiz. Qo'chqor qancha bo'pti, aka? 21. Nech pul dedi? 3 million 100 bo'pti. Yana bola sigir qancha oldi, aka? 18.5. Bolasi nechinchisi ekan, aka? 18.5 millionga yana bola sigir, bolasi ikkinchisi ekan. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ko'pchilik yurgisi ham kelmadi. Mana bolasi. Bolasi novos ekan. Ketdi. Suti ham 10 litrdan ko'proq suti bor ekan. Bu suti usti qancha ekan, aka, suti? 7-8 ekan suti. Mana bolasi novos ekan. Vodidan sotib olgan. Vodidan sotib. Nech pul oldi, aka, ikkasi? 28 millionga. Ikkita novos 28 million.
8 litr suti bilan 12 million bo'libdi. 4 million 900 ga ikkita soliq qo'yibdi akamiz. Mana qo'chqanlar 2 million 800 dan. Ena bola qancha oldi uka? Nech pul? 15. 15. Bolasi qani ekan buni? Bola o'zi 15 million bo'libdi uka. Meni ishim 12. Bu nech pul bo'libdi bu xona uchun? 8 million 400. Sigir qancha bo'libdi aka? 14. 14 yarim million yana bola sigir. Bolasi nima bo'lsa ekan? Bolasi nima bo'lsa aka? Qunajin, nechida tusti bor ekan? 16. Tug'ishchi, tug'ishchi, 3-chisi, 4-chisi. 1-chi. 1-chi ekan. 10 litrdan oshiq osti bor ekan. Aka qancha bo'libdi bu? 4 million 800. 4 million 800 ga xunajin mana. Aka qancha bo'libdi bu? Qayerga xunajin? 9.5. 9.5 million bo'libdi xunajin. Qo'chqar necha pul opti aka? 3.6. 3 million 650 ga qo'chqar opti aka. Bu qancha bo'ldi ikki osi? 53 million. Bo'g'ozmi bular yo qisimi? Necha oylik ekan? Bo'g'oz ekan obunachilar. 53 million bo'libdi ikkitasi. Ellik uch millionga ikkita sigirlar mana. 16.5 million bo'libdi. Akalar qo'chqar necha pul bo'lib ketdi bu kattasi? 5 million 800 ga qo'chqar. Mana udari. Og'a qancha bo'libdi bu? 78 oldi. 7 million 800 ga xunadi. Nech pul oldi? Bu nech pul oldi, brat? Qancha oldi shuni ovoz? Ha, aka, ovoz nech pul oldi? Indamadi, o'tib ketdi dedi. Aka, nech pul oldi bu? 23.5. Qo'chqarmi bu? Qo'chqarlar sog'lommi? Narigisi 25, 2 500, burnisi 2 350 ga bo'lib soliq qo'ylarimiz. Ena bola sigirimiz. Aka, ena bola sigirni qancha bo'libdi? 26 million. 26 million bo'libdi. Mana bolasi. Nechi pul oldi aka sizga? 12. 12? 12 millionga ona kichkinarog'i. Bolasi xunajin ekan. Bu 26.5 million bo'libdi. Usti ham 15 litr bordi, 26. 26.5? 26. Buni suti qancha ekan aka suti? 18 litr suti ekan. 26.5 millionga 18 litr suti bilan bolasi xunajin ekan obunachilar. Yelini ham yaxshi katta, bolasi ham yaxshi ekan, chiroyli. Nech pul olibdi bu? 10 million. 10 millionga olibdi xunajinda. Bozorlar qimmatlabdi ozgina, ozgina emas, ancha sezilarli darajada qimmatlabdi bozor ham. Bu aka bolasi bormi buni? 15 millionga o'zimi? Bo'g'ozmi yo'q? 15 millionga bo'libdi. 15 millionga bo'libdi o'zi ekan, qisir ekan. Bu yana bola nech pul olibdi akalar? 10 million. Xunajin. Suti usti 2-3 litrmi? 3 litr usti bilan. Eng mana eng kichkina. Yana bola sigirlar. Bozorda eng kichkina yana bola sigirlar.
yoshlardan dedi 3 litr suti bilan aka 10 million qop. Aka qancha oldi bu? 5 million 900 ga. Novvos xunajin xunajin aka. 5 million 900 ga xunajin. Aka qancha bo'ldi bu? 9.5. Qancha? 9.5. 9.5 novvos. Qancha bo'ldi? 9.5 million dan novvos. Yaxshi chiroyli bo'ldi. Bu nech pul oldi akalar ikkosi? Nech pul oldi? 8 million 200. Nargisi 76. Bu bak gigant mal neç pul oldu? Aka yana bolasiga neç pul oldu? 30 million. 30 million. Sütçi sütü? 20 ta. Bolasi nechinchisi? 2-si. Ikkinchisi novos ekan 20 ta suti bilan 30 millionga yana bola sigirlar. Chiroyli novosimiz. Ali novosimizni indama dedim-u 10 million 950 ga ketdi obunachilarimiz. Qora. 18? 18. 18 ekan. Ayg'ir otimiz 18 millionga olibdi akalarimiz. Mana o'ta chiroyli. 4 yashar ot ekan. Qora novos yugurib haydovchi akamni olib o'tib ketdi orqasidan ikkitasi. "Yo, nech pul oldi?" desam, indamagan akalarimiz emas, topdik novosini ham. O'zini ham dedi. 11 million 950 ga ketibdi. Qo'chqar qancha olibdi aka? 3 million dedingizmi? Qancha dedingiz? 3 million 430. Yana bola sigir necha pul oldi aka? 12.5 millionga yana bola sigir. Bolasi qunajin aka. Nechinchi bolasi ekan aka? 2, ikkinchi bolasi ekan. Pul oldi aka bu? Pul bo'ldi. Yo, orqadan. Ha. Eng etagiga boramiz. Bu necha pul oldi aka xunajin? 8 million 900 ga xunajin oldi aka. Novoslar necha pul oldi aka ikkosi? 3.16. 16 ve 17 million. 15 million 700 ming bo'pti ikkitasi. Qaysi tomonga? Bu soliq qo'ylarmi bu? Soliqmi qo'chqarmi tog'a? Tog'a necha pul oldi bular? Ha, aka necha puldan bo'lib ketdi? Necha puldan bo'pti aka? 1 million 700 dan bo'pti. Tog'a qo'chqarmi soliq bular hammasi? Soliq. 1 million 700 dan soliq qo'ylar. Zo'r opti. Novos necha pul oldi aka? 10 million. 10 million bu novosimiz. Bu soliq qo'ylandimi, qo'chqarmi? Necha puldan bo'lib ketdi ukalar? 21 million. Nechtasi? 8tasi 21 million bo'pti obunachilar. Qo'chqarlar mana. Hisob kitob qilib pulini chiqara olasizlar. Chiroyli yopdi qo'chqarlar. Yana bola sigirlar chiroylilari. Aka qancha olibdi yana bola sigir? Necha pul oldi? 22.5 million. Bolasi qanaqa ekan aka? Novos nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Sutchi sutchi. 13 taga berdi 22.5 million. Suti qancha ekan suti? 13 taga. Ha, 13 taga. Bo'lganini bersin-da. 13 litr suti bilan aka obunachilar. Ikkinchi bolasi Novos ekan. Nech pul oldi aka bu? 75. Bo'g'ozmi ekan bu? Sir, rasa yemlab qo'yibdi-da. 3 million 75 ming so'mga soliq qo'y. Aka necha pul oldi jupi? 13.5 millionga 2 ta novos kichkina mana. Akalar necha pul oldi bu? 7.5. 7.5. Necha pul oldi bu? 71.5 bo'ldi. 7 million 150 ga xunajin mana. Aka qancha oldi bu sigir? Sigir qancha oldi aka? 15 million 400. Bo'g'ozmi yo qisirmi? Bo'g'oz. Necha oylikka? 3 oylik. 3 oylikka bo'g'oz ekan 15 million 400. Qo'chqar qancha oldi aka? 23.5. 2 million 350 ga qo'chqar. Chiroyli oldi aka, zo'r. Obunachilar maska taqib kela olasizlar. Bular hozir yaqinda chiqdi-yu. Tuzuk shakli.
buradan dokumentalni degan joylarga ham dokumentlar qilinyapti deb gapirib o'zingiz. Novvoz qancha oldi aka? Qancha oldi aka? 10 million 700. Bu necha pul oldi aka? Bu qancha dedingiz? 20 millionga novvoz olib chiqib ketyapti akamiz. Qancha oldi aka? 56. 5 million 600. 5 million 600 deb aytaman. Buni buni qo'ying, maktabga olingan keldi deb. Sizga qancha oldi novvosi bu? 10.5 million. Bu yerda xunajin ekan. 10.5 millionga xunajin ochib ketyapti. Semiz. Bu necha pul oldi? 1 millionga qo'zi. Qo'chqar qancha oldi aka? 3 million 900 deb qo'chqar. Aka novvos necha pul oldi? 1000. Ado chakamiz olib chiqib ketyapti aka novvos. Necha pul oldi bu? 8 millionga xunajin. Aka necha pul oldi bu? Qancha bo'ldi aka bu? 14. 14 millionga sigir. To'polon bo'lib ketdi. Novvos qancha oldi aka? Novvos qancha oldi aka? Eshitmadi. Bu necha pul oldi aka? 19 million 300. 19 million 300 shved xunajin. Og'a bu bo'g'ozmikan? Necha oylik tovar? 5 oylik. 5 oylik necha pulga bo'ldi? 11 millionga 5 oylik bo'g'oz ekan bo'ldi. Akalar soliq qo'ylar necha pulidan bo'ldi? 17 dan. 1 million 700 dan soliq qo'ylar ekan. 7.5 millionga 4 ta qo'yib olibdi. Zo'r olibdi-ku, ha? Qo'ylarimiz. Soliq. Qo'chqar ekan 3 ta qo'chqar. Qancha bo'ldi aka uchasi? 8 million 750 ga 3 ta qo'chqar. Novvos necha pul oldi aka? 2tasi 16.5 million. Bu birinchisi, mana ikkinchisi. Bir xilda ekan 16.5 millionga zo'roq. Necha pul oldi aka bu? Ha, 2tasi 11.5 millionga novvos. 2ta novvos 11.5 million. Bu birinchisi, mana ikkinchisi hali kichkina novvoslar. Novvos qancha oldi aka? 13 million 600 ga novvos. Qassob akalarimiz. Aka orqada necha pul oldi? 7.5 millionga novvos orqadagi. Aka necha pul oldi shu yer? 10 million 300. 10 million 300. 10 million 300 dedi, 11 million 300 dedim, shunaqa dedi. Bu xunaji necha pul oldi aka? Necha pul oldi? 73, 7 million 300 ga oldi aka. Yana bola sigirni uzoqdan ko'rdik. Necha pul oldi? 20 million. 20 million? 20 million bo'pti. 20, 20. Bolasi xunajin ekan. Kankiret ekan bola. Bolam kankiret deyapti, maqtayapti. Suti ham bor ekan bir 15 litrga yaqin. Necha pul oldi bu? 10 million 500. Akalar necha pul oldi ikkosi? Ha? Qancha oldi? 3700. 4 million 600. 3 million 700, 4 million 600. İkide yaş xunajinlar mana. Akalar qo'chqarlar necha puldan bo'ldi? 2 million 500 dan qo'chqarlar bir xilda. Bu necha pul oldi aka? 3 million 950 ga qo'chqar. Yigirma bir millionga yana bolasi suti qancha ekan aka? 15 litr suti ekan. Bolasi novvos ekan 21.5 millionga. 15 litr suti 21.5 million. Yana bola sigirlar obunachilarimiz. Sizlar
O'ta chiroyli ekan. 15 litr suti bor ekan. Qaranglar, yelini kattaligi, bolasi nomos ekan. Aka necha pul oldi bu? 2300 ga qo'chqaroq chiqib ketyapti akalar. Bolasi bormi uni? Bolasi nari edi. Ha, bu yerda ekan 20.5 millionga bolasi bilan ekan. Bolasi nomos ekan. Mana necha pul oldi yana bolasiga? Yana bola sigir necha pul oldi? 1000 dollar. 1000 dollar. 1000 dollar o'pdi yana bola sigir. Ratchkalar ham ishtiyor yapti biznes. Necha pul oldi yana bola sigir aka? 11 o'pdi yana bola sigir. Bolasi xunajin ekan. Buni bolasi ham xunajin ekan. Novos qancha oldi aka? Novos. Ikkitasi 25 million bo'pti. Bu birinchisi, bu ikkinchisi ekan. Qayerga jalaqa? Bo, bo'ldi mana bu bo'ldi. Yana bolasidan necha pul oldi aka? 17 dan. Nechta bu nechinchi bolasi bo'ladi ular? 17 dan bolasi Novos ekan. Buni ham bolasi Novos ekan. 17 milliondan bo'pti. Ketdi bolasi. 10 litrdan oshiroq suti bor ekan. Narigini ham bolasi nom bo'lsa ekan obrachilar. U ketdi u yoqqa. Ana toy bola. Katta bo'lganda ko'rapti endi o'zini. Qani nechta pul otdi bu? 3.400.000. 3.400.000 yo'pta akamiz qo'chqardi. Akalar soliq qo'ylar necha puldan bo'ldi? Soliqlar? 4tasi 7.800.000 ga o'tdi. 4ta soliq qo'y. Novos qancha o'tdi aka? Necha pulga sotilmadi? Necha pulga ketmadi? 13.000.000 ga sotilmadi. Voy, yomon qo'rqib ketdim. 13 million bo'lib tashini olasiz. Qancha o'pdi aka? Nech pul oldi aka bu? Qassob akalarimiz olib chiqib ketyapti. Aka qancha o'pdi bu? 9 million 100. Novos. Nech pul o'pdi aka Novos? Bordura bir 14 tepasida. Bo'g'oz mol mana. Haqiqiy bo'g'oz mol. Necha pul opti aka bu bo'g'oz? 11700. 11700 dedizmi? Qancha? 11700. Yaqinda tug'ar ekanmiz, ha? Egiz. Egiz tug'adi dedi. Aka qancha bo'ldi ikkosi? 27 million. 27 million 600 ga ikkita bo'g'oz. Bir xilda. Umidjon aka necha pul oldi Umidjon aka? 5 millionga sig'madi. Aka Novos qancha oldi? Sotilmadimi? Qancha ketmadi? 1.5 millionga ketmadi Novosimiz. Aka ikkosi necha pul oldi? Aka necha pul oldi ikkosi? Ha? Necha pul oldi dedingiz aka? Narigi ikkosi 35 million bo'pti obunachilar. Narigi ikkosi 35 million bo'pti. Bunisi 15 million. Telefonni qichqirishyapti, qo'lga urib. Shu o'rtada turibman, orqada sekin kelib, chiqanaq qurib o'tib ketishadi orqadagilar. Hech kimga xalaqit bermayapti dedim, lekin. Qo'chqar necha pul opti aka? 4 million 100. 4 million 600 opti. Aka necha pul opti bu? 26.5 millionga yana bolasi ekan. Bolasi ekan, xunajin ekan. Suti qancha ekan aka? 15 litr suti ekan. Bu yana bolasi ekan, necha pul oldi ekan? Aka necha pul oldi bu? 21. Yo'q, 22.5 million yana bola sigir, bolasi nom bo'lsa ekan.
Hurmatli obunachilar, shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Qo'ldan kelgancha sizlar uchun obzor qildik. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qolamiz. Borilarga shukr. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.